sizday dardkash yo'qdir mehribon. Har qanday holatda saqlagan sirim. Sizni yaxshi ko'raman, ishoning. Tug'ilgan kuningiz bilan, opajon. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimiz kuzatuvchilari. Bugungi dilnomamiz Nano opajon tomon yo'llanmoqda. Nano opa, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Qizlarning kattasi o'zingiz. Doim o'tadi gapingiz. Bolday tomsin so'zingiz tavallud kuningiz bilan opajon. Ana katta bo'lib qoldim. Sizni mehringiz bilan. Siz baxtli bo'ling, tabrigim shu. Tavallud kuningiz muborak opajon. Umringiz to'lsin baxtga. Yeting orzu niyatga. Tabrik aytdim yurakdan. Tug'ilgan kun muborak. Do'stlar yoningizda bo'lsin. Qalbingiz nurga to'lsin. Sizni ko'ra olmaganlar mayli ko'ra olmay kelsin. Ulg'aymoqda yoshingiz. Nur sochar quyoshingiz. Yonlaringizda bo'lsin suygan qalam qoshingiz. Har doim kulib yuring. Eng baxtli inson bo'ling. Yuzlardan oshganda ham shunday bayramlar qiling. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.